Ana tegirma aylanyapti. Dunyoni tegirmoni ham shunaqa aylanaveradi. Dunyoni harakat boshqaradi, odamni iqtisodiyot boshqaradi. Shunga o'xshab charxpalak aylanaveradi mana. Hech kimda charxpalakka to'xtamasin. Ajoyib. Xolasa 8-iyul bo'lsa, mana Oybek, Nurali, biz shoptoqlar uzdik. Ana pishgan-pishganini bozorga ketyapmiz-a. Qayerga boramiz? Bozorga. Nima qilamiz? Sotamiz. Ey, sen ham gapir, Oybek. Ey, professor o'g'lim. Oybek. Kim Oybek, bitta o'pib olay. Meni o'pib ol bo'lmasa. Kel. Biz kinoga olib turgin, Oybek meni, Nurali meni, Oybek meni o'pib oladi. Mana shunday ishlarni, mana shunday. Qo'lingni to'sib qo'yman, ko'rinyaptimi? Qo'lingni maydan ol ana. Voy Oybek. Yana bitta o'pib qo'ygan. Ke bitta o'pib olay. Endi seriyozni bo'lib qopti-yu. Bambo. Yuzga qarayapti, seriyozni bola. Mana nima bo'lsa, ertalabda yaxshi kayfiyat. Barcha do'stlarga mana biz uchovlashib shoptoqni sotgani ketyapmiz. Soat 5:30 bo'ldi. Shoptoqni puliga nima olamiz? Marojna olib yeymiz-a. Nima yeymiz? Jigar qo'g'iramiz. Nurali nima olamiz yana? Marojna. Ha, bo'l. Yana-chi? Kechimchiga. Sen nima yeysan, professor? Professor o'g'lim. Professorlar hech nima yemaydi. Professorlar hech nima bo'ldi, senga hech narsa yo'q. Nimalarni shoptoqlarni sotdik. Bozorlar yomg'ir yog'di bitta. Ish qilib tinchlik bo'lsin. Adamjon doktor yuribdi. Nima deysan? Yomg'ir yog'mayapti, to'xtadi endi. Yomg'ir ordonchilik bozorlar. Ha, shunaqa ketdik menda. Shunday yaxshi ishlabdi. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Yo'llarda olib ketdik mana. Bu yer oltarig'imiz. Ko'rinyaptimi? To'g'ri shunga o'xlab, zo'r bola tabi. Ana hozir Nurali kinoga olib ketdi. Rayon markazimiz bu. Ertalabda yomg'irli havo zo'r. Hozir Nurali bilan Oybek ishga boradi. Ey, kallangni olib tur, bola. Hey. Kallangni ol. Qochavermaydi. Ha, oldiroqqa chiqarib olsin, qo'lingni Nurali. Ketaverasan, ha? Ana. Teparoqqa ko'tar. Ha, ana. Ko'rinyaptimi o'g'lim? Ko'chalardan o'yapsanmi? Aladir. Aspallardan olyapsanmi? Bay qalampir bozori. Ana Oybekni ham ish ko'p. Ana. Magazinlardan ham olyapsanmi? Bu yo'l tarig'imizni markazi shu o'rtoqlar. Qachon kelganmisizlar? O'qa deganmisizlar? Onangizga ming indamasdan ham? O'zi olyapsizlar. Qara-qara, o ko'rsatib ketganda, tushirib yubormaydi, chiroyli qilib olganda o'g'lim. Qarag'imiz. Qani? Tarix ko'chalari. Sentrdan Polonga qarab ketyapmiz. Aytgandek, oltariqlar bo'lsa, mana ko'ringlar, oltariq Poloson yo'llari. Ertalabda bekor turmaydi deb mana intervyu qilib qo'ydik-da. Nurali Oybek hozir ishga boradi. Shoptoqlarni ordan bo'lsa ham sotdik, narxini aytmaymiz. Ordan juda kimga kerak bo'lsa kelaveringlar, endi dehqonchilik boriga barak. Sato ertamanda leva qildik. Ertamanda cho'ntakka pul tushdi ozmas, odamni yuragi yaxshi ishlaydi. Mana o'yin tomonda ikkinchi maktab, bitta Domla Rahmali, Kadakboyev,
Abdulhakim akam direktor edi. Taxtaga toshigan mana shu maktabdi. Zo'r maktab, kollektiv ham zo'r edi. Mana ko'chalarimiz. Bozordan intervyu qilganim, nima qildik? Yomg'ir yog'ib turdi. Shashildik. Ertamangi havo ajoyib, kechagi havoni qarang, bugungi havo zo'r. Allohning karami keng. Shohmardonga, Perevalga toqqa borilmaganimizga tog'da shekka olib kelib turibdi-ku, mana salqin havo. Mazza. Yozda salqin havoda insonni bag'ridalar ochiladi. Mana tarvuz tushiryapti mana yerda mana. Bozorda qovun 3000 so'm ekan, tarvuzlar 1000 so'm, 1.5 ming so'm ulgurji. Juda ham ko'p ekilgan ekan. Ha? Nima bo'ldi? Ha, traktorda tushiryapti ekan. Ha, traktorda. Tarvuzda, bo'ldi. Mana bu 14-chi maktab o'yin tomonimizda. Hoy, mana. Chap tomonda Osiyo to'yxonamiz. Ha, bu maktab 14-chi maktabda. Olaylim tarvuz. Pulimiz ishlab ketadi-da. Mana ko'chalar uzun. Har bir xonadon. Bari nozi bo'lmaydimi? Ha? Ertalabda mana hamma oltarlarda somsa xonalarida somsa pishgan. Mana uzumlar ko'chamizda hammasi uzum. Mana. Mana uzumlar. Qoplar. Hamma joyda uzum. Chap tomon bizda Tirtir mahalla boshlanadi. Mana chap tomon bizda Tirtir mahalla ko'chalar uzunlar. Bu tomonda 13-chi maktabimiz. Olaylik, Marinaxona beku egasi yo'q ekan. Marinani bog'chadan kelishingga olamiz. Oybekni uxlatib qo'yib, keyin olayim, o'zimiz Oybekni bobasi yeb qo'yadi Oybek. Oybek Marinani yeysanmi? Ha? Qani deyaptimi? Tomonda stadionimiz, chap tomonda mahalla. Mayli, omon bo'ylar, hozircha kinomiz chetda tugadi.